Mana, ha, yodorafni olgin. Samandar. Ha, mana shu. Tasha. Ha. Samandar. Ha. Uyga kir, darsingni qilishing kerak. Uf, ozgina o'ynay. Assalomu. Biz adashib. Man bola formasi yo'qmi? Bu bola xolamni o'g'illari mehmon kelgan bizanikiga. Kimga Ronaldo, kimga Messi? Ha, Ronaldo. Yes. Voy, Messi demaysanmi? Messi manu. Boshqatdan adashib kelamiz. Hop, Adashamiz, adashamiz, yo'q. Mana o'zini rezinkasini o'ziga bundoq qilib boylaysan, tushunyapsanmi? Uy. Ne uyimga otasan? Bak. O'yna. Ey, man o'ynay o'rniga, man o'ynay. Bo'ldi, sama o'ynaydi mana u. Man o'ynay. Orqa oldi quriguncha. E, bunaqa ketgan yo'q-ku, jinnimisan? Bor, 10 ta ko'tada bu. Mayli, o'ynaymiz. Ke. O, bo'ldi. Mana buni qaralaring. Vo! Nima bu? Bu bankslar. Vo! Qayerdan olding? 700 ko'tadigan qilaman buni. Bunaqasi birinchi bo'lib manda bo'ldi. Menga adam olib berdilar. Ichida nima bor buni? O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqdi. Shuning uchun Uzum Bank futbolchilarimiz tasvirlangan bankslar bilan aksiya boshlayapti. Aksiya may oyini boshida boshlanadi. Uzum Bank ilovasini skachat qilib olinglar va start o'tkazib yubormaslik uchun mana shu videoni tagidagi silka orqali o'tinglar. Hammani qurtaman hozir. Nodir, bor shakar olib kel uyingdan, shirin emas-ku bu. Voy, mana o'zingni uying shu yerda-yu. Man kirsam chiqarishmaydi-da, hozir. Bo'pti. Bora qol. Ana suv ham qo'shib ol, ko'paytiramiz. Saman, Ha. uyingga bormaysanmi? Oying qidirib yuribdilar seni. Oy.